Selam Fatullah. Kadir keçesini alonlattılarını şu keçi yetse nima namaz ve zikirler. Kadir keçesi hakkında soru yaptılar. Kadir keçelerde oturupmış inşallah. Kadir keçesi doğrusu da Ayşe anamızdan rivayet var. Aittiler ki ya Allah'ın Resulü, eğer Kadir keçesini topup kalsam nima sorayı degenler Ayşe anamız. Kadir keçesini yapırgeller, kub yapırgeller, Kur'an'da ayet buldu. Kadir'nin ota kadirli keçi ekenligi malum. Yukarıda ben aittim. Az yine hizmet kılıp kub acır olamız biz ümmet. Nimaga? Bizni her Ramazonimizda Qadr kechasi bor. O'sha kechani topsak 83 yillik ibodat, qabul qilingan ibodatdan afzal bo'ladi Qadr kechasi. 10 marta topsak 830 yillik. 10 marta topsak 830 yillik qabul qilingan ibodat topgan bo'lamiz. Shuni gapirganlarida Oysha onamiz so'raganlar, Allohning rasuli Qadr kechasini topib qolsam nima so'ray deganlarida bir narsa so'ramoqchi bo'lganlar-da, nimadir olmoqchi bo'lganlar. Payg'ambar alayhissalom gunohlaringizni kechirilishini so'ra deganlar. Va o'rgatganlar. Allohumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Parvardigoro, sen kechirishni yaxshi ko'rasan, meni gunohlarimni kechir deb so'ra deganlar. Nimaga? Chunki biz bir narsa Allohdan so'rashdan ko'ra gunohlarimizni kechirilishligiga muhtojroqmiz. Ya'ni bandaligini izhori bu. Inson bir narsani talab qilish uchun uni yuzi yorug' bo'lish kerak. Biz qaysi birimizni yuzimiz yorug'? Hamma ishni qoyil qilib qo'ydikmi? O'zimiz bilamiz nima ishlarni qilib kelganmiz bugungacha. Allohning huzurida qanday javob beramiz? O'shaning uchun eng ma'quli nima? Allohim meni gunohlarimni kechir deyish. Istig'for, Allohga tavba qilish. Qadr kechasini alomatlari yomg'ir yog'adi deganlar ba'zi o'rinda ya'ni payg'ambar alayhissalotu vasallamdan Sa'idun Sa'idiydan rivoyat bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytdilarki, Qadr kechasini aniq bilgan edim men dedilar. Bilib sizlarga aytmoqchi bo'lib turdim, ikkita odam urushib turgan ekan, esimdan chiqdi. Nusituha deganlar, esimdan chiqarildi deganlar. Va fihi hayr deganlar, bunda yaxshilik bor. Bunda yaxshilik bor. Chunki oxirgi 10 kunlikdan izlanglar. Har bir kechani g'animat bilish, g'ofil o'tkazib yormaslik bor. Va oxirgi 10 kunlikning 9 kunligidan qidiringlar deganlar. Toq kunlaridan. Boshqa rivoyatda oxirgi 10 kunlikdan qidiringlar deganlar. Toq kechalari 21, 23, 25, 27, 29. Mana shu kechalar Qadr kechasi ehtimoli kuchli kechalar. Eng kuchli, eng sahih rivoyatlarning jamlanmasi, hammasi sahih o'zi. Umumiy ma'nodagi ishoralar 27-chi kechaga dalolat qiladi. Chunki Qur'oni Karimda Alloh taolo Qadr kechasini o'zini 3 marta zikr qilgan. Inna anzalnahu fi laylatil qadr va ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadr khayrun min alf shahr. 3 marta zikr qilgan. Har bitta Laylatul Qadr jumlasini sanasangiz 9 ta harf. Qo'shsangiz 27 bo'ladi. O'sha 27 kecha deyishgan. Lekin 21 ham quvvatli, 23 ham, 29 haqida ham sahih rivoyatlar bor. Shuning uchun hammasini g'animat bilishimiz kerak. Yana ba'zi ulamolar aytadi, Qadr kechasi har yili har kechada bo'ladi deyishadi. Ko'chib yuradi. Bir yil 29 da bo'lishi mumkin, bir yil 27 da, bir yil 25. Shunaqa o'zgarishi mumkin. Shuning uchun biz nima qilishimiz kerak? Ramazon oyining har kechasini qadr bilishimiz kerak. Har kechasi. Bu oyga yetkazganiga shukr. Alloh o'tgan Ramazonimiz bilan bugungacha bo'lgan Ramazonimizni o'rtasidagi gunohlarni kechiraman degan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan Abu Hurayra rivoyat qilgan hadis Imom Termiziyda. Aytadilarki, juma bilan juma, namoz bilan namoz orasi, Ramazon bilan Ramazon orasidagi gunohlarga kafforat degan. Ya'ni har namoz bir-biriga kafforat. Iza ijtinabatil kaba'ir deganlar. Agar kabira gunohlardan saqlansa, kabiralar bor. Ulardan saqlansangiz sag'iralarni kechiryapti. Bundan ulamolar ko'p ma'no chiqargan. Bittasi nima desa, Alloh sizni yaxshi ko'rgani uchun keyingi namozni nasib qilyapti degani. Chunki kechiryapti-da oradagilarni. Alloh sizni yaxshi ko'rgani uchun jumani o'qidingiz, keyingi jumaga nasib bo'lyapti.
Agar Alloh shuni qabul qilmaganda edi, jumaga sizni nasib qilmas edi. Sizni o'tgan yilgi Ramazoningizni inshaalloh qabul qilganki, bu yil Ramazonga yetib keldingiz. Ya'ni Ramazonni yana nasib qilyapti Alloh taolo. Oradagi gunohlarni kechirganiga dalil bu. Katta gunohlardan saqlansak. Alomatlari ko'p. Eng katta alomatlaridan biri o'sha kuni oy, quyosh nursiz bo'lib chiqadi. Chunki farishtalar ko'payib ketganligidan quyoshning nuri pasayib qoladi. Yomg'ir yog'ish haqida gap bor, o'sha kechasi. Boshqa rivoyatlari ham bor. Keyin inson o'zida ba'zi narsalarni sezadi ham. U o'zi tasavvur qiladi xolos, boshqa odam bilmaydi uni. Xullas, inshaalloh Qadr kechasini nasib qilsin hammamizga. Duolarimizda faqat o'zimizga emas, butun ummatga Qadr kechalarida duo qilishimiz kerak. Payg'ambar alayhissalom haqlarida bir rivoyatni aytdim men Oysha onamizdan. Payg'ambar alayhissalomga shu Ramazon kechalarida Oysha onamiz aytdilarki, "Ya Allohning rasuli, meni haqqimga ham duo qiling" dedilar. "Meni ham haqqimga bir duo qiling." Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, "Allohim, Oyshaning o'tgan va kelajak gunohlarini o'zing kechirgin. Allohim, Oyshaning oshkor va maxfiy gunohlarini o'zing kechirgin" deb duo qildilar. Oysha onamiz shunaqa xursand bo'ldilar. "Ya Allohning rasuli, juda xursand qildingiz. Bunaqa xursand qilmagansiz. Butun dunyoga rahmat bo'lib kelgan payg'ambar meni nomimni aytdi, duo qilyapti. Bundan xursand bo'ldim" degan. Shunda payg'ambarimiz aytganlarki, "Ey Oysha, mana shu duoni har 5 vaqt namozda ummatimni haqqiga qilaman" deganlar. Hammamizning haqqimizga Rasululloh duo qilganlar. Rasululloh hammamizning haqqiga duo qilyapti. Birodarlar, biz ham musulmonlarning haqqiga duo qilaylik. Baxillik qilmaylik. Falastinda qancha mazlum musulmonlar bor? Myanmarda qancha mazlum musulmonlar bor? Kashmirda musulmonlar ochlikdan o'lyapti, Yamanda barg yiyapti. Uyg'urlar nima ahvolda turibdi? Bularning hammasiga birodarlar, duo qarzimiz bor. Boshqa ish qo'limizdan kelmayapti, lekin duoni kam sanamaslik kerak. Kichkini sanamaslik kerak. Duo shunday narsaki, sajdada yerga pichirlaysiz, butun dunyoni to'fon bo'lib egallaydi duo. Duo ya'ni kam sanamaslik kerak. Haq ichimizda qancha Allohning do'stlari bor. Duo qilishimiz kerak. Qadr kechalarida buni ham esdan chiqarmaylik. Birodarlar, xatim bor, cho'zilib ketib qoladi. Bizni ham ikkita va'dalarimiz bor. Bizni sabr qilib tinglaganinglar uchun alohida tashakkur. Savol-javoblarimiz borgan sari ko'payib ketyapti. Shu yerda to'xtatsak, savol berganlarga alohida tashakkur, bermaganlarga ham Allohning ajri mukofoti bo'lsin. Barchalarimizni o'zini dinida mustahkam, iymonimizni salomat qilsin, dunyoda solihlarga safdosh bo'lishimizni, qiyomatda Rasulullohning davralarida bo'lishimizni nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Allohumma allimna bil ilmi va zayyinna bil hilmi va akrimna bit taqva va jammilna bil afiya. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام عليكم رحمة